Assalomu alaykum, Sportsuz sayti va uning YouTube'dagi kanali muxlislari. Dangal loyihasining navbatdagi soni. Bu safar mehmonimiz O'zbekiston U15 terma jamoasi bosh murabbiy va yaqin o'tmishdagi terma jamoa libosida harakat qilgan eng yaxshi futbolchilardan biri, ikki karra Osiyoda eng yaxshi deb tan olingan Server Jeparov. Aleyküm assalam. Здравствуйте, добро пожаловать. Спасибо. Bizning auditoriyamizning aksariyat qismi o'zbek zabon bo'lgani uchun men sizga savollarni o'zbek tilida beraman. Bilaman, siz biroz so'zlashishga qiynalsangiz ham, lekin mukammal tushunasiz mening savollarimni. Aha, unda boshladik. Sizning futbolchilik davringiz haqida gap ketarkan, ikkita narsa xayolimizga keladi. Birinchi navbatda 8-chi raqam va goldan keyin amalga oshirilgan salto. Shuni tarixini so'zlab bering boshlanishiga. Ну, давайте начнём с сальто. Keling, saltodan boshlaymiz. Men gimnastika bilan shug'ullanishni boshlagan paytimda yoq saltoni amalga oshirishni boshladim. Dadam gimnastika bo'yicha sport ustasi bo'lgan. U meni 5 yoshimda yoq gimnastika to'garagiga olib bordi. Mashg'ulot o'tadigan joyimiz uyimga juda yaqin edi. U yerda gimnastika va futbol maydoni yonma-yon joylashgan. O'sha yerda salto qilishni o'rgandim. 4 yil shug'ullangach 9 yoshimda futbolga bo'lgan qiziqishim menda biroz ustunroq keldi. Men doim to'pni yaxshi ko'rganman. Futbol bilan birgalikda musiqa maktabida ham tahsil olishni boshladim. Onam fortepianoda kuy chalishni juda istar edi. O'sha payt futbol, gimnastika va musiqadan birini tanlashimga to'g'ri keldi. Dadam birdaniga ikkita sport bilan shug'ullanish jismonan murakkab ekanligi bois ulardan birini tanlashim kerakligini menga aytgandi. Men futbolni tanladim. Yoshligimda 7, 10 va boshqa raqamlarda to'p surganman. Lekin hech qachon 8-chi raqamda harakat qilmaganman. 8-chi nomer futbol bilan professional shug'ullanishni boshlaganimda, ya'ni Paxtakorga o'tganimdan so'ng menikiga aylandi. Faqat 8-chi raqam bo'sh edi. Aynan shu raqam ortidan omad ham keldi. Asosiy tarkibda maydonga tushishni boshladim. Shu tariqa butun umr menikiga aylandi. Uni omad keltirgani uchun yaxshi ko'raman. Qiziq bir faktdi. Siz mana Mirjalol Qosimovdan keyin terma jamoa sardorligi bog'ichini taqdingiz va bir necha fursat o'tgandan so'ng bu bog'ich Odil Ahmedovga o'tdi. Mana shu oradagi voqeani tushuntirib bera olasizmi, nima bilan bog'liq bu? Ну, если вы вспомните, agar yodingizda bo'lsa, sardorlik bog'ichini topshirgan paytimda Babayan Samvel Vyacheslavovich jamoa boshqaruvini qo'lga olgan edi. O'ylashimcha, o'rtamizdagi munosabatlar ta'sir ko'rsatgan. Paxtakordan Bunyodkorga o'tganimga aloqador. Bu shunchaki meni taxminim. Bundan so'ng Babayan bosh murabbiy bo'lgach, sardor almashdi. Nima uchun bo'lganini Samvel Vyacheslavovichdan so'rash lozim. Ha, ranjidim. Bu har qanday vaziyatda xafa qiladi. Ammo doimo terma jamoani birinchi o'ringa qo'ydim. Shu bois maydonda kim sardor ekanligi, bog'ich kimda ekanligi muhim emas. Asosiysi inson qalban sardor bo'lishi kerak. Jamoa uning ortidan ergashishi kerak. U o'z yetakchiligini maydonda ko'rsatishi shart. Sardorlik bog'ichi o'ng yoki chap qo'lida ekanligi muhim emas. Men har qanday vaziyatda mamlakatimizga, terma jamoaga naf keltirishni istadim. Aynan shuni muhimroq deb bildim. O'zimni jamoaviy o'yinchi deb o'ylaganim uchun bu men uchun muhim emas. Для меня лично. Mana siz Janubiy Koreya, Yaponiya, Saudiya Arabistoni singari Osiyo grantlari ichki birinchiliklarida ishtirok etdingiz, muvaffaqiyatli. Va ana o'sha paytda siz o'sha chempionatlar to'p surayotganingizda terma jamoamiz umuman o'zbek futbolida pasayish kuzatilayotgandek tuyulgan edi shaxsan menga. Nima deb o'ylaysiz? Bu chempionatlar o'rtasida o'sha davrda qanchalik katta farq bor edi bizning chempionat bilan? Ну, смотрите, qarang. Agar rivojlanish haqida gap ketsa, bizda doim bo'lgan, ammo stabil bo'lmagan. Agar siz meni karyeramga qarasangiz, Paxtakorda o'ynagan chog'larim,
Neftchi va Nasaf asosiy raqiblarimiz edi. Bunyodkorda to'p surgan paytdan Bunyodkor, Paxtakordan boshqa kuchli raqibimizni ko'rsata olmayman. Faqat ikkita jamoa. Agar rivojlanish haqida gapirsak, Bunyodkor va Paxtakor singari klublarni yildan yilga soni ortib borishi kerak. Kuchli chempionat bo'lsa, qiziqish ham ortadi. Koreya chempionatida barcha jamoa kuchli. U tizim yo'lga qo'yilgan. Har bir uchrashuvga alohida tayyorgarlik ko'rish shart. Turnir jadvalida so'nggi pog'onada borayotgan raqibga qarshi o'ynaysiz. Ammo ularda barcha narsa bor. Mashg'ulot o'tkazish tizimi, tibbiyot, vitaminizatsiya va barcha narsa bizniki bilan bir xil. Yaxshi saviyadagi xorijlik mutaxassis va legionerlar. Shu bois biz har bir o'yinda qiyinchilikka uchraganmiz. O'yin oldidan g'alaba qozonishimizni oldindan aytish mushkul edi. 100 Hatto 120% tayyorgarlik ko'rishga majbur bo'lar edik. Saudiya Arabistoniga keladigan bo'lsak, ichki birinchilik biroz kuchsizroq. To'g'ri, juda yaxshi darajadagi 7 ta jamoa bor. Qolgani o'rtacha. Shunchaki o'tib ketadigan o'yinlar bo'lgan. Eronda 5 ta kuchli jamoa bor. Ammo qolgani ancha kuchsizroq. Agar bizning chempionatimizda har yili yangi kuchli jamoa paydo bo'lsa va barqarorlik bo'lsa, ichki chempionat o'sadi. Hozircha 2-3 yil progress va ortidan keladigan regress kuzatilmoqda. 7 команд, которые на очень хорошем уровне, остальные 7 команд, тогда было 16 команд, остальные команды так себе тоже были. Ну, были игры такие проходные, можно было сказать. Bunyodkor jamoa sharafini himoya qilib yurgan paytlaringizda Osiyoning eng yaxshi futbolchisi deb e'tirof etilgansiz. Mana shu e'tirof sizga faoliyatingizda qanchalik yordam berdi yoki zararingizga ishladimi? Chunki sizdan juda ko'p narsa kutishni boshlashdi. Это дало мне очень большую мотивацию. Bu menga juda katta motivatsiya berdi. Seni mehnatingni kimdir qadrlashi juda yoqimli. Men sovrinni yutishdan avval hech qachon nimadir ilinjda to'p surmaganman. Shunchaki futboldan zavq olganman. Eng yaxshi bo'lish haqida ham o'ylab ko'rmaganman. Meni vazifam har bir o'yinda gol kiritish va jamoam g'alabasini ta'minlash bo'lgan. Osiyoning eng yaxshi futbolchisi uchun sovrinni qabul qilib olgach, mehmonxonaga keldim. U yerda meni yil davomida qayd etgan assistlar, gollarni hisoblab chiqqan inson bilan uchrashib qoldim. U sariq kartochkalardan tortib, o'ynagan o'yinlarimni daqiqalargacha sanab chiqqan ekan. Ma'lumotlarni ko'rsatgach, u menga sovringa sen 100% haqlisan. Mana bu aspektlarda sen raqobatchilaringni ortda qoldirding. Deb statistikani ko'rsatdi. Demak, bu shunchaki bo'lmagan, deb o'ylab qoldim. Insonlar meni kuzatgan. Ular meni eng yaxshi deb topgan. Terma jamoamizni eng yaxshi davrlardan birida to'p surdingiz. Siz bilan birgalikda Timur Kapadze, Odil Ahmedov, Ignati Nesterov, Anzur Ismoilov yaxshi futbolchilar bilan bir jamoa sifatida harakat qilgan bo'lsak ham, lekin baribir jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kirita olmadik. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz va savolning ikkinchi qismi bizda o'zi aslida jahon chempionatiga chiqish uchun imkoniyat bo'lganmi? Ну, если взять такую предысторию, да? Agar jahon chempionatiga chiqish borasidagi tarixga nazar tashlasak, Mirabror Usmonovni e'tirof etish lozim. Uning muvaffaqiyatli boshqaruvi ostida 8 yil davomida katta hajmdagi ish olib borildi. 2 marotaba mundialga yo'l olishimiz mumkin edi. Guruh bosqichidan to'g'ridan-to'g'ri yo'llanmani qo'lga kiritishimiz mumkin edi. Mening terma jamoamdagi karyeramdan olib qarasak, bunaqasi hech qachon bo'lmagan. Biz doimo guruhda 3-chi o'rin bilan keyingi bosqichga o'tganmiz. Ba'zida umuman hal qiluvchi bosqichda kvartetda qolib ketganmiz. Men nima uchun buni aytayapman? Doimo tizim asosida katta hajmdagi ish olib borish kerak. Buning ichiga bolalar futboldagi ta'lim, akademiyalar 10 balli sistemada 10 balga loyiq ishlashi lozim. Tizim bo'lishi shart. U futbolni ko'tarishga maksimum harakat qildi. To'g'ri, qayerdadir nimadir yetmay qoldi. Aytganimdek, nemislar 10 yil harakat qilishdi. Demak, qayerdadir xato ketgan. Analiz qilish va kuchsiz tomonlarim ustida ishlab, uni asosiy qurolga aylantirish shart. Imkoniyat haqida gap ketar ekan, Janubiy Koreya bilan o'yinni yodga olamiz. Bruno yutganimizda ham maqsadimizga yetgan bo'lar edik. Bunga qadar Koreyaga qanday uchib borganmiz, qanday tayyorgarlik ko'rganmiz, qayerdadir xatoga yo'l qo'ygandirmiz. Balki maydondan tashqarida nimandir o'tkazib yuborgandirmiz. O'sha uchrashuvdan so'ng futbolni yig'ishtirib tashlash haqida o'ylab qoldim.
Bu mening orzum edi. Shuncha yil mundialda to'p surish uchun mehnat qildim. Natijalarga erishdim. Jahon chempionatida bayrog'imizni baland ko'tarib, O'zbekistondanman deb faxrlanishni istagandim. Nima deb o'ylaysiz, bizni futbolimizda so'nggi paytlarda shu muhim uchrashuvlarda mag'lubiyatga uchrash borgan sari odatga aylanyapti. Bizni futbolchilar katta bosimli o'yinlarda asablari dosh bermayapti. Bu nima bilan bog'liq? Bizni futbolchilar nima uchun o'yin paytida mas'uliyatni o'ziga olishdan qo'rqa boshladi? Лично моё мнение, я думаю, в качестве подготовки. Шахси фикрим. Ўйинга тайёргарлик масаласида муаммо бор. Психологик томондан болалик пайтиданоқ футболчилар билан ишлаш керак. Ёш бола, футболчи, мураббий ўйиндан олдин нимани ҳис этишни билиб, унга қарши кураш керак. Буни барчасини ўрганиш ва уни футболимизга сингдириш керак. Тайёргарлик ҳақида гап кетар экан, мен хориджда ўйнаганман. Ўзимга ишончим баланд. Janubiy Koreyada hal qiluvchi o'yinlarda juda ko'p bor maydonga tushganman. Bunaqangi muhim bahslar faoliyatimda 10 ta bo'lgan. Mahalliy chempionatda to'p suradigan futbolchilar esa bunday bosimni attigi 2 bor his qilishgan. U ham kubok finalida yoki chempionlik uchun kurash bo'lsa sodir bo'lishi mumkin. Qachon terma jamoadagi faoliyatingizga nuqta qo'yishingiz kerakligini tushunib yetdingiz yoki bunga biror bir narsa sabab bo'ldimi? Ну, всегда хотел играть за сборную. Doimo terma jamoada to'p surishni istaganman. Ba'zida jarohat yoki sizga ishonmaydigan murabbiy faktori katta sahnaga chiqishi mumkin. 36 yoshga to'lgach o'yin o'tkazish og'ir bo'lishini angladim. Samolyotdagi safarlardan so'ng tiklanish jarayoni qiyinlashib bordi. Yoshlik paytimizda bu sezilmagan. Ammo yosh o'tgan sari organizm sekinroq tiklana boshladi. Yaxshi saviyada futbol o'ynash ham og'irlashib boradi. Futbol karyeramni yakunlash juda og'ir bo'ldi. Bo'ldi. Yig'istiraman deysan, ammo 10 kun uyda o'tirgach, busiz yashashning imkoni yo'qligini his qilasan. Boshida juda qiyin bo'lgan. Ko'p o'yladim. Ba'zida bo'ldi. Ortiq bunday davom etish mumkin emas, deb barchasini yig'ishtirib qo'yasan. Oradan 10 kun o'tgach, busiz yashay olmasligingni anglaysan. 9 yoshdan beri futbol o'ynay boshlaganman. Hayotingni yarmini bag'ishlagan sportingdan ketish oson emas. O'ylashimcha buni tan olish lozim. Ruhan bunga tayyor bo'lgach, butsalarimni mix kelib yubordim. Osiyoning 2 karra eng yaxshi futbolchisi, O'zbekiston chempioni, xorijdagi bir nechta chempionatlarda yurtimiz futboli sharafini munosib himoya qilgan, terma jamoamizda o'sha davrda eng ko'p o'yin o'tkazgan Server Japarov nima uchun bunday oddiy kamtarin butsalarni mix keldi. Hatto ba'zilar bilmay ham qoldi ketganingizda futbolni. Bu nima bilan bog'liq? Ну, в тот момент O'sha paytda balki yana futbol o'ynarman deb o'yladim. To'g'ri, rejamda xayrlashuv uchrashuvi o'tkazish rejasi bor edi. Keyin bilsangiz, pandemiya boshlandi. U hozir ham qayerdadir davom etmoqda. Janubiy Koreya, Rossiya, Qozog'iston va boshqa Yevropa davlatlarida to'p suradigan do'stlarimni yig'moqchi edik. Ammo pandemiya barchasini barbod qildi. Xayrlashuv uchrashuvini o'tkazishga kech emas deb hisoblayman. Umid qilamanki, barchasi o'z joyiga tushgach, o'yinni tashkil etishimiz mumkin. Ko'rdik mana siz bilan bir o'sha birga to'p surgan Odil Ahmedov juda chiroyli xayrlashdi futbol bilan. O'sha chiroyli tadbir, faoliyat haqidagi chiroyli kitob va so'nggi so'z. Siz hali so'nggi so'zini aytmagandek tuyulasiz shaxsan menga. Sizda ham rejalaringizda shunaqangi press konferensiya uyushtirish, balki kitob yozish bordir, avtobiografiya. Ну, я считаю так, что men futbolchilik karyeram yakunlangani yo'q deb hisoblayman. Ha, futbolchi emasman, ammo murabbiylik faoliyatim davom etmoqda. O'ylashimcha, vaqti kelganda futboldagi karyeram yakunlansa, hayotimni va erishgan yutuqlarimni bitta kitobga, balki 2-3 ta tomga joylashim mumkin. Server Japarov o'zini O'zbekiston futboli tarixidagi eng yaxshi futbolchilardan biri deb hisoblaydimi? Я думаю, пусть это оценят Bunga futbol rahbarlari, muxlislari baho berishi kerak. Albatta, qandaydir medallar va kuboklarni qo'lga kiritganman. Bu yaxshi. Men yutuqlarimni o'zbek zamini sababli qo'lga kiritganimdan faxrlanaman. Faoliyatingizni kuzatgan inson sifatida aytishim mumkinki, siz biroz O'zbekistonda ko'proq qolib ketdingiz. Agar 21 yo 20 yoshingizda ham hech yo'q Rossiya chempionatiga yo'l olganingizda
balki hozir bizni oldimizda Bavariya yoki Manchester United yoki Chelsea singari jamoalarda to'p surgan futbolchi o'tirgan bo'lishi mumkin edi. Baribir biroz kechroq tark etdingiz O'zbekistonni. Nima deb o'ylaysiz, agar vaqtliroq legionerga aylanganingizda faoliyatingiz boshqacha bo'lgan bo'larmidi karyeringiz? Ну, конечно. Albatta. Har doim Yevropada to'p surishni orzu qilganman. Men afsuslanmayman. Faoliyatim Osiyoda o'tgan bo'lsa ham, yomon bo'lgani yo'q. Ha, menda aniq takliflar bo'lgan. Vaqtida 2 hafta Frankfurtning Eintracht jamoasi ko'rigida bo'lganman. Ko'rikdan o'tgani borganman. Germaniya va O'zbekiston futbol darajasidagi farq katta. Bordik, bizni ko'rishdi. Va men bilan shartnoma imzolamoqchi bo'lishdi. Bordik, bizni ko'rishdi. Va men bilan shartnoma imzolamoqchi ekanligini aytishdi. Transferni amalga oshirib, 2 yillik shartnoma imzolamoqchi bo'lishdi. O'sha paytda paxtakor bilan shartnomam borligi bois taqdirimni klub rahbarlari hal etishdi. O'sha paytlari Samvel Babayan edi adashmasam. Ular menga bu senga kelgan birinchi taklif emas. Kel shoshmaymiz, deb shu yerda qoldirishdi. O'sha paytlari klub oldiga chempionat va kubokda zafar quchish vazifasi qo'yilgan edi. Bundan so'ng 1 yil o'tib Qurbon Berdiyev meni o'z jamoasi Rubinda ko'rmoqchi ekanligini aytdi. Hozir Qayratda faoliyat olib bormoqda. Transfer barbod bo'ldi. Keyin Moskvaning Dinamo varianti bo'ldi. Ammo yakunda faqat Amkar bilan Turkiyadagi yig'inda bo'ldim. O'sha paytlari do'stim Timur bilan shartnomamiz yakunlangan edi. Ammo klubga bo'lgan hurmat yuzasidan ikkimizni bir oyga boshqa jamoaga yuborishdi. U yerda ham transfer barbod bo'lgach, Bunyodkorga o'tdim. Futbolchilik faoliyatingizni yakunlaganingizdan so'ng ko'p o'tmay murabbiylikni boshladingiz. Va bunga asosiy sabab nima? Turtki murabbiylik faoliyatini boshlashingiz. Chunki ko'ryapmiz, hamma futbolni yakunlagan futbolchilar ham murabbiy bo'lmayapti hozir. Ну, в первую очередь, я люблю футбол. Birinchi navbatda futbolni sevaman. Ortda qolgan yillardan so'ng unda qolishim kerakligini angladim. Murabbiylar haqidagi ko'plab kitoblarni o'qib chiqdim. Bir murabbiyning avtobiografiyasini o'qib chiqqach, men ham murabbiy bo'laman, deb qaror qildim. To'g'ri, yaxshi murabbiy bo'lamanmi yo'qmi buni bilmadim. Bu borada o'sish, rivojlanish kerak. Yaxshi murabbiy bo'lish mumkin. Buning uchun juda ko'p mehnat qilish kerak. O'sha U14 va U16 yoshdagi bolalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionatlarini translyatsiya qilish vaqtida bir narsaga e'tibor qaratdim. Ikkita musobaqada ham ikkita, uchta, uzog'i to'rttagina jamoa o'z o'yin uslubiga egaligi ko'rinadi-da. O'yin uslubiga ega va o'sha uslub atrofida harakatlanadi va jamoa bir tizimda futbol o'ynaydi. Maydonda futbolchilar nima qilayotganini biladi. Qolgan jamoalarning barchasi to'pni tepib yubor orqasidan yugurib ketadi-da. Bu bolalar futbolidagi vaziyat. Siz nima deb o'ylaysiz? Bizda hozir bolalar futbolini yaxshi tushunadigan va uni to'liq rivojlantira oladigan mutaxassislar yetarlimi? Я вам скажу, что недостаточно. Bolalar futbolida yaxshi saviyali mutaxassislar yetarli emas. O'zimni shtabimga odam yig'ish jarayonida ko'plab murabbiylar bilan gaplashdim. 2006-yilda tug'ilgan bolalar bilan ishlagan ko'plab murabbiylarni kuzatdim. Afsuski, kadrlar yetarli emas. Men o'z shtabimga eng kuchli murabbiylarni yig'dim. Nimaga bunday? Savolni javobini bilaman. Biroq bu haqda boshqa intervyuda aytaman. Lekin o'sishda davom etishimiz kerak. Hozir futbol olami qaysi tomonga qarab ketmoqda? O'sha tomonga harakat qilishimiz kerak. Bilamiz, siz endi o'sha o'zbek futbolining eng og'riqli zonada xizmat qilyapsiz hozir, o'sha yoshlar jamoasida. Sizga hech telefon qilib, server, mani jiyanim bor edi, o'ynasin yoki mani qo'shnim bolasi bor, juda iqtidorli bola, shu o'ynasin deb telefon qilish yoki kimdir orqali gap ettirish orqali terma jamoaga, o'sha yoshlar jamoasiga o'z keling sodda qilayotgan o'zbek yoshlar futbolida, bolalar futbolidagi tanish bilishlik haqida ham so'zlab bering. Ну были qo'ng'iroqlar, iltimoslar bo'lgan. Men ularga barcha uchun termaning eshiklari ochiq deyman. Ochiq, faqat kuchlilar uchun. Agar ular termaning mening talabimga javob bersa, ular jamoaga jalb etiladi. Bilasizmi? Shaxsan o'zim jamoa yig'dim. Seleksionerlarni jalb etdim. Biz faqat so'zda emas, qog'ozda futbolchilarning kriteriyalarini, o'yinlarini videoda tomosha qildik. Men bu ishni bir o'zim qilganim yo'q. Seleksiyaga javob beradigan komanda bor.
ularni fikri inobatga olinadi. Tanish bilish yoki qo'ng'iroq orqali jamoaga keladiganlar tushunishi kerak. Ularga doimo bu mamlakatning shani. Siz farzandingizni shaxsiy klubga pul to'lab topshirishingiz mumkin, ammo terma jamoa barchasidan ustun. Unda faqat kuchlilar o'ynashi kerak. Bu jamoa xalqaro arenada mamlakatimizning shanini himoya qiladi. Bu yerda bunga yo'l qo'ymaslik kerak. Men darhol yordamchilarimni ogohlantirdim. Agar qo'ng'iroq orqali keladiganlar bo'lsa, unda ishlamay qo'yganimiz yaxshi. Yoki biz haqqoniy ishlaymiz, yoki umuman ishlamay qo'ya qolamiz. Qiziq voqea bo'ldi. Men termani yig'dim. Ha, men uni tanlab oldim. Sababi u yaxshi futbolchi. Qayerdan ekanligini aytmayman, ammo Toshkentdan emas. Mashg'ulotdan so'ng otasi meni oldimga keldi. U qo'lidan nimadir ko'tarib butun maydon bo'ylab yurib oldimga keldi. Men yordamchilarimga qarata qo'lda nima bor deb so'radim. Ular kim bu deb hayron bo'ldi. Bolalar ketgach u men bu bolaning otasiman dedi. U qo'ldagi narsani menga uzatdi. Ichida qandaydir ovqat bor ekan. Qaysidir viloyatning taomi. Bu nima uchun dedim. U siz o'g'limga yaxshilab qarashingiz uchun dedi. Men shundoq ham unga yaxshi qarayapman dedim. Mening vazifam unga g'amxo'rlik qilish. Men termaning murabbiyman. Siz ovqat olib kelsangiz ham, kelmasangiz ham men o'g'lingizga yaxshi qarayman. Futbol muxlislari orasida shunaqa fikr ancha avj olgan. Bizni juda ko'p iqtidorli futbolchilarimiz viloyatlarda qolib ketyapti, qishloqlarda, chekka-chekka joylarda futbolni faqat imkoniyati borlargina o'ynayapti deb. Bu borada fikringiz qanaqa? Hozirgi O'zbekiston U15 jamoasi O'zbekiston Respublikasining barcha joyida iqtidorli futbolchilarni ko'rishga ulguryaptimi? Murabbiy sifatida. Каждому какому-то Har bir ayblovga yarasha fakt ham bo'lishi kerak. Agar fakt bo'lsa, uni taqdim etish kerak. Agar fakt bo'lmasa, quruq gapning keragi yo'q. Litsenziyaga ega murabbiy futbolchini olsa, demak, u bu fikrni bildirayotganlardan ko'ra futbolni yaxshiroq tushunsa kerak. Balki yaxshi futbolchilarning otasi badavlat bo'lishi mumkin. Yomon o'yinchining otasi kambag'alroq bo'lishi ham mumkin. Har bir ota o'z o'g'lini himoya qiladi. Har ota-ona uchun o'z zurriyoti eng yaxshisi bo'lib ko'rinaveradi. Shuning uchun ularni o'yinini baholay oladigan murabbiylar bor. Mana o'zbek futbolida avvallari yoshlar terma jamoamiz, o'smirlar terma jamoamiz juda yaxshi ishtirok etardi musobaqalarda, jahon chempionatlarida doimiy ishtirok etishardi, hatto chorak finalga ham borishardi. Lekin keyinroq bilsak, ba'zi bizning futbolimizda yoshi o'qlangan futbolchilarni bu jamoalarga ta'siri katta bo'lgan ekan. Bugungi kunda o'zbek futbolida mana shu yoshi o'qlanish borasidagi muammolar saqlanib qolganmi yoki ancha bu narsani yengib o'ta oldikmi? К сожалению, то, что так делают, это неправильно. Afsuski, bunday qilishni to'g'ri deb bo'lmaydi. Men buni qo'llab-quvvatlamayman. O'z-o'zimizni aldash bu. Bu ishni farzandi uchun foydali bo'ladi deb hisoblaydiganlar adashadi. Keyinlar faqat o'zi haqida o'ylaydi. Keling, haqiqatan ham iqtidorli bo'lganlar haqida o'ylaylik. Yoshi o'qlanganlar iqtidorli bolalarning yo'lini to'sadi. Natijada biz yoshi o'zgartirilmagan futbolchini ko'rmaymiz. Darhaqiqat, ikkalasini solishtirsak, bunisi kuchliroq ko'rinadi. Aysbergning tagini ko'rib bo'lmaydi, ammo biz uni ko'rishimiz kerak. Bolalar ko'p bo'lgani bois ularni ko'rish qiyin. Bizga uning futbol o'ynashi kerak. Demak, o'z-o'zimizni aldayapmiz. O'z tengqurlaridan kattaroq bola o'zidan kichiklar bilan yarim kuchda o'ynaydi. Katta bo'lgach, u yarim kuch bilan futbol o'ynashda davom etadi. U yerda o'z-o'zidan barchasi qiyinlashadi. Balki farzandlarimiz uchun yaxshi qilayotgandek ko'rinamiz. Ammo yakunda bunday natija bo'lmaydi. Severaka, spasibo za vsyo, za vnimanie. Спасибо. Ага. Напоследок желаний, кое-какие, что хотели сказать. Вот. Пожалуйста. Это на концовку. Да, хочу поздравить всех с наступающим Новым годом. В Новом году хочу пожелать всем здоровья, счастья, чтобы те неисполненные желания, которые у вас не исполнились в этом году, чтобы исполнились в Новом году. Ну и любите футбол, будьте честны с футболом, болейте за футбол,
Приходите на стадионы, потому что стадион, когда вы приходите на стадион, наши болельщики, это дает мотивацию нашим игрокам, и это украшает футбол. Спасибо. Еще раз спасибо большое вам.